Assalomu alaykum hurmatli Greenleaf korporatsiyasining bo'lajak milliarderlari, biznes ledilar. Korporatsiyamizda yana bir ajoyib yangilik. Yangi hamkorlarimiz uchun beriladigan sovg'amiz bu safar o'zgacha ko'rinishda. Umumvalka yuzimizni tozalovchi, chuqur tozalovchi sovun. Keyingi mahsulotimiz toner. Tonerimiz bilan yuzimizni tozalab, yaxshilab namlantirib olamiz. Oziqlantiruvchi krem tunda ishlatamiz. Eslatib o'taman, kunduziga ishlatish mumkin emas. Oziqlantiruvchi kremlar barchasi tunda ishlatiladi. Va izlar keyingi etap siviritka. Siviritkaning vazifasi yuzimizni makiyajga tayyorlab beradi. Bu safar bizni xursand qilgan narsa ushbu yangi naborimizda alohida ko'z va bo'yin uchun maxsus kremlar bor. Ko'z uchun mo'ljallangan ushbu kremlar kunduz va kechqurun muntazam ishlatilganda ko'z atrofidagi mayda ajinlarni va dog'larni ketkazadi. Ushbu uchtalik kremlar esa bo'yin uchun. Bu kremlar ham muntazam ishlatilganda yosh o'tgan sari orttirilgan ajinlarni, teri osilishlarini bartaraf etadi, mayda dog'larni ketkazadi. Ushbu nabordagi mahsulotlarimiz yuzimizni chuqur namlantirib, kuchli oqartirish xususiyatiga ega va barcha mayda ajinlar, orttirilgan dog'larni ketkazadi.